Qrimdagi Qoratog' tabiiy qo'riqxonasida delfinlar bir-biri bilan xuddi insonlardek suhbatlashishi aniqlandi. Tafsilotlar bilan Nasiba To'xtayeva. Olimlar kelajakda inson dengiz sutemizuvchilari bilan muloqot qila olishini taxmin qilmoqda. Delfinlar hushtak tovushlari yordamida bir-birlariga signal yubora oladi. Shu tariqa ular sherigiga o'zining sog'lig'i yoki joylashgan joyi haqida xabar berishi mumkin. Ammo olimlar dengiz sutemizuvchilari bundan tashqari signallarni kombinatsiyalash, shuningdek ularning davomiyligi va qaytalanish darajasini o'zgartirish orqali ulardan gaplar yasay olishini ko'rsatib berdi. Tadqiqotchilar so'zlariga qaraganda jonivorlarning tili insonning og'zaki nutqiga monand xususiyatlarga ega. Endilikda olimlar insonlar va delfinlar o'rtasidagi til barierini olib tashlash bo'yicha tadqiqotlar o'tkazmoqchi. Buning uchun dengiz sutemizuvchilariga signallarni chaqiradigan maxsus qurilmalarni yaratish lozim.